Bugün bana biz Surxondaryo'dan 4 ayol kelganmiz. 4 ayolimiz bir Surxondaryo endi martlar Oybarchinlar Orbonimiz yurtida. Mana Oybarchinlar kelib desek mubodalim. Muhabbatda bu katta quruvchi. Quruvchi ko'rdingmi? Bu Muqaddasxon katta firmir. Bu Shuhrat medali bilan. Yana bitta qizim Shuhrat medali bilan. Men do'stlik ordeni bilan. Hammamizning bir yuragimiz toshib, yoshib turibdi. Mana bugun xotin-qizlar bayrami bilan tabriklab butun ayollarimizni mana shunday unvonlar bilan tabriklab, mehnatimizni evasi, mehnatimizni sarasini bilganligi uchun ming bor rahmat aytamiz. Qolaversa butun ayollar bugun yayrab, mana shunday bir surxondaryolik Zulqumor opamday baxshi kuylaydigan ayollar bilan birga bo'ldik. Rahmat, rahmat. Yurtboshimizning qo'lidan, Shavkat Miromonovichning aynan qo'lidan tabrik oldi. Bir inson uchun baxt. Lekin mana shu baxtga men ham bugun musharraf bo'ldim. Yurtboshimizni o'zlari tabriklab, baxtlarga katta ijodlariga muvaffaqiyat tilab, endi bo'ynimizga bundan katta bir mas'uliyat yuklab oldik. Xudo xohlasa dostonlar yozib, qancha shogirdlarga bir yaxshi bilim dostonlardan. Doston nima? Doston matonat, jasorat, yurtga, vatanga mehr muhabbat, hurmat, ham dunyo bilimga to'liq narsa. Bundan o'rgangan bola dostonchi bo'ladi, shoir bo'ladi, olim bo'ladi, Zulfiya xonim bo'ladi, Abdulla Arif bo'ladi. Doston mana shu asrdan asrga o'tib kelayotgan bir kelajak avlodimizni bir yaxshilikka undaydigan narsa. Shuhmatkenazarova deb aytgan paytda o'zi bolalar bilan bir tantanali ravishda oldiga chiqib ko'tarinki ruhda shu payt menga xudo tarafdan kuch paydo bo'ldi. Borib assalomu alaykum Shavkat Miromonovich deb qo'l ko'rsatdim, qo'llab ko'rishdi. Zulqumor opa, mani baxtsizlik yo'lingizda sizga omad tilayman. Zulqumor baxshi, siz mani baxtsizlik yo'lidagi faoliyatingizni yanada kengroq oling, kengroq bolalarga o'rgatishga yordam qiling deb keyin men samimiy qo'limni qisib rasmga tushib xayrlashuv jarayonida yurtboshimiz menga Zulqumor boshi butun yurtimiz do'stlariga salom yo'llang deb ko'tarinki turibda meni bir kuch bag'ishladi. O'zbekiston boshlari yurtboshimizni salomini sizlarga yetkazdi. Men xursandligimdan bitta terma aytib berayin. Vatanimiz uchun, yurtboshimiz uchun, baxtlarimiz uchun bu yurakdan qalbdan chiqqan terma. Shavkat shoir bilan ikkalamiz yozgan termamiz. Shavkat shoir yozadi, men aytaman. Baxshilarga e'tibor zo'r boshlandi. Savob uchun katta qadam tashlandi. Sevingandan nargis ko'zim yoshlandi. Ayollarni e'zozladi yurtboshim, qo'llab quvvatlab turaydi yurtboshim. Ye baxshilarni e'zozladi yurtboshim, qo'llab quvvatlab turaydi yurtboshim. Ye alpomishi g'urug'lar yerda bor, g'irat mingan avazxonlar yo'lda bor. Asil vatan mehri do'stlar dilda bor. Baxshilarni e'zozladi yurtboshim, qo'llab quvvatlab turingda yurtdoshim. Ye ayollarni e'zozladi yurtboshim, qo'llab quvvatlab turingda yurtdoshim. Ye garaysam men Shavkat shoir so'zini, qana bossam juman bir darazini. Ye ko'rsa edim tilla mamam yuzini, ye bugun chaldim ustoz qodir so'zini. Baxshilarni e'zozladi yurtboshim, qo'llab quvvatlab turingda yurtdoshim. Ayollarni e'zozladi yurtboshim, qo'llab quvvatlab turingda yurtdoshim. Juda ham xursandmiz, juda katta-katta tafsilotlarga ega bo'ldik. Men baxtiyor ayolman. Mana bugun hukumatimiz tomonidan berilgan e'tiborni ayollarni timsolida ko'rib turdim va bu e'tibor, bu e'zoz, bu mehr ayollarni yana ham kuchli qiladi. Ularni o'ziga bo'lgan ishonchini oshiradi. So'zlasa gar, bolasidan so'zlaydi. Kelinlari beshikdagi
gudakni ham so'zlaydi. Qizlarining ko'nglidan hayo ko'ngil uzmaydi. Yuzlarida jilva qilar oymomaning jamoli. Oftobday yorug' yuzli o'zbigimning ayoli. Sevilsa u alpomishga barchinoyday sevilgan. Sevilmasa muhabbati yuragida ko'milgan. Boshdan oyoq hayo birlar andishaga cho'milgan. Qoshda usma, ko'zda surma, ikki qo'li xinoli tabiatdan chiroy olgan o'zbigimning ayoli. Sadoqati bir jahondir zuhrolarga o'xshagan. Bolajondir atrofini nabiralar qurshagan. Yori kelsa soyasiga ko'rpachalar to'shagan. Dadasi deb izzatdadir mudom jufti haloli. Oilani Kaba bilgan o'zbigimning ayoli. Ruzg'or yuki zilzambildir yelka tutib sozlaydi. Qay ishgaki qo'l ursa u ish uni e'zozlaydi. Saratonning chillasida dalasida yozlaydi. Bobo quyosh nuri nemgan ikki yuzi olvoli. Dalasidan rizq undirgan o'zbigimning ayoli. Ayoli bor xonadonda tilda sher, dilda surur. Bolasining ko'ngli tog'u erkagida cho'y g'urur. Chunki bosgan izlarida jannati ravza turur. Uning bilan o'tar umr, hayot bo'lar safoli. Muqaddasdir, mu'tabardir o'zbigimning ayoli. 5 yildan buyon ishlab kelmoqdaman. Shu mehnatlarimni e'tiborga olib, meni mehnat shohrati ordeni bilan taqdirladilar. Ben buna juda ham xursandman. Sazı çirtip koşuğay zaydaşıma. Devlet kuşu kondu mu kim başıma. Katta toylayıp bir ayake koşuma. Bakşılardı izahladı yurttaşım. Kollap kuatlap turunda yurttaşım. Kollap kuatlap turunda yurttaşım.